بسم الله الرحمن الرحيم. لغز تربوي. جنباق مكسور سندرليان قلم قلم هذا بو. هاب مانا شو اشتا سوزنا بز برلاشترب جاب تزشمز كاريك. بو سنجان قلم دي مخش برسك هذا قلم مكسور بولادا بو سنجان قلم دي مك برنش بون يازمز برنش بون يازمز بو يرك اكينش بون اوچينش بون دي مك ارخدان ياز بارار كامزا. Kitabun kitob zalika anavu kabirun katta. Anavu katta kitob demoqchi bo'lsak, zalika kitabun kabirun. Birinchi kitobni aytamiz, keyin kitobni qandayligini aytamiz. Anavu katta kitobdir. O'zbek tilida esa orqamacha tarjima qilamiz. Talibun talaba huwa u jadidun. U yangi talabadir demoqchi bo'lsak, huwa talibun jadidun. U yangi talabadir deb mana bu yerga chiroyli qilib yozib qo'yamiz. Tovilun uzun anta sen valadun bola. Sen uzun bolasan demoqchi bo'lsak, anta valadun tovilun. Sen uzun bolasan bo'ladi. Mana javobini beribdilar. To'g'ri topimizmi yo'qmi tekshirib olamiz. Xatolarimiz bo'lsa to'g'rilab olamiz. Al ajibatu. Mana bu yerda a, bu yerda sukun. Al ajibatu javoblar bo'ladi. Haza qalamun maksurun. Bu siniq kalam. Qalam. Zalika kitabun kabirun. ذلك زانه چوزامس ذلك كتاب تن چوزامس كبي بني اسمي چوزامس ذلك كتاب كبير انا وكت كتاب در هو طالب جديد او يانگه طلبه در 1 2 3 رقمي 4 انت ولد طويل سن uzun bolasan. Bugungi darsimiz shu ekan, shuni o'zi yetadi inshaalloh.